2015 yıl ana Cobalt avtomobili. Tur yarım ming berasizlar, olib chiqib ketaverasizlar. 2013 yıl avtomobil, tur ming berasizlar, olib chiqib ketaverasizlar. Samarqand Moshin bozorida mana Inomarka avtomobillarimiz. BMW 735 modelini ko'rsatyapmiz sizlar uchun. V-obrazli motor ha menimcha. V-obrazli 8 silindrli 3-6 avyomdagi motorimiz. Mana qaranglar, qanaqa. Yaxshi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Siz ko'rayotgan kanal bu har doim bidek Las Vegas kanali va sizlar bilan kombina men Bektosh Erdonovich. Mana do'stlar, Samarqand Moshin bozoridamiz. Samarqand Moshin bozorining chiqish qismida turibmiz. Bugungi videorolik bir qiziqarli videorolik bo'ladi. Albatta, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Videorolik yoqsa, bir dona like bosib qo'yish esimizdan chiqmasin. Biz esa yuqori kayfiyatda videorolikni sizlar bilan ko'rishni boshladik. Qaytgancha do'stlar, kanalimizga a'zo bo'lmaganlar bo'lsa, bemalol podpisatsiya knopkasini bosib qo'ysanglar. 100% bepulni hamda biz chiqargan videoroliklar eng birinchi bo'lib sizga borishi ta'minlanadi. Biz esa boshladik. Ketdik mana Cobalt Oppo'dan 2015 yildan sizlar uchun ko'rsatishni boshladik. Xo'p, bu nechinchi pozitsiya aka? Bu 1.5. 1.5. Serioz. 1 evroda. 1 evroda? Oldirma knopka. Ha, oldi knopka, konditsionerlik 1 evro pozitsiya. Aha, gap yo'q. Metallarimiz bor, ha? Bor. Yaxshi, bo'ldi. Aha, orqa mislovka oldi knopkali 1.5 inch pozitsiya deyilyapti. 1 evro ham deyiladi. Mana shinalarimiz ko'rsatadigan bo'lsak, holatlari yaxshi holatda. Kraskalar qayerda aka? Kraska pozitsiya 52. 52 yillik. Yaxshi, 50% kraska bo'lgan joylari bor. Okey, yaxshi. Mana birdan to'liq ma'lumotlarni aytayaptilar. Xo'p. Shumka bormi? Yo'q, buncha og'ir bu. Ha. Aha, super salon, polikarizan chexollar. 137 000 ta yurgan avtomobilimiz mexanik karobkada. Mana pioner magnitofonlarimizga ko'zimiz tushib kelyapti. Mana rullarimiz bu tushib chiqadi, lekin qaranglar, mana oldi. Nima elektronik steklopodyomniklar bo'ladigan bo'lsa, orqa manaqa, mana mistrovka ko'ryapsizlar. Yaxshi. Xo'p, qani orqalarni bitta ochib ko'rsatadigan bo'lsak. Aka, nechtalik metan? 88 talik metan gaz bombalarimiz tagini boshqa ketmaydi. Bitta ochish orasiz. Hamma narsa zapas kiyimlar bilan shunga balon kulish, tamkrat, shunkalari bilan birgalikda. Yaxshi aka. Narxi qancha ekan? Narxi. Narxini 8000 so'rayapmiz, kelishtirib beraman. Aha, narxi $8000 so'ralyapti ekan. Yana kelishadigan joylari bor. Variant Vico Barter, xudo xolasa bo'laveradi. Variant qancha? Yarmini bersin, chiqib ketadi. Yarmini bersa. Bo'ldi. Mana hozir bitta sizlarga tushuntirib beraman. Mana shu avtomobil, Cobalt avtomobil, yil necha edi buni? 2015 yil mana Cobalt avtomobili. Tur yarim ming berasizlar, olib chiqib ketaverasizlar. Qolganini, chiqib qolganini kelishaverasizlar. Yo'q, yo'q. Mana telefon raqamlaringiz, xo'jayin. 99 678 9262 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz. Yana bitta bo'lsa bemalol agar. Yana nomerini. Aha. 99 036 57 55 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kechqurun undan keyin bezovta qilmaysizlar, kunduzi bemalol. Katta Qo'rg'onda akalarimiz bo'ldi aka. Sog' bo'linglar, savdolar sizga. Mana 2014 yil Cobalt avtomobili, ko'pchilik so'ragan aynan avtomatida mana sizlar uchun ko'rsatishni boshlayapmiz. Yili 2014 yil oppoq svetdagi Cobalt avtomobilimiz. Bu 4-chi pakleyni? Mana 4-chi. 4-chi pakleyni metallarimiz bor, mana avtomat pozitsiyadagi Cobalt avtomobilimiz, ABS tormozlik. Yaxshi, kraskalar qayerda aka? Kraska Kirillo kapot uchi. Narki tomon. Ha. Narki tomonda Kirillo va kapot uchida bo'lgan joylari bor. U shinalarni qaranglar. Mana diskalarimiz, holatlari, shinaning holati zo'r. Bu 16 mi deyman? 16. Ha, 16lik diska balon. Yaxshi.
Ve bana yon tomondan korunuş halatı. Şimdi salonu götürsek buladı benimce. Sizinle patakilerler bu. Salon, super salon bilasılar bunu. Polikarizin çihollar, daha miyak çihollar geçe borakken. 173 miydi? 173 miydi yürgen, hem de avtomat kalopke bana. Avtomobilimiz. Yaxşı. Video registratorlar var mı diyeyim ben? Datsik Divizyon Arkhan'ı. Aha, video registratör Datsik Divizyon'ı. Polni Şunka. Selina Padagrif. Haması. Vay, katılıyor yapılıp gitti. Haması bor. Yaxşı, orkalar ne? Oç kurstamız ha? Ha, aha, faralarımız çırol kılınken mi? Mers toplatı. Ya yok, Mers toplik faralarımız. Hamda. Metan. Bu ne işte? 90 talik. 90 talik ya? Ha, 90 talik metan gaz balonumuz var. Takılarını. Baskı bulamadı, ses şot geldi. Buna gaz kurtarsak bulamadı ki? Bulamadı. Aha, mana bu odam bitta ko'taramiz. Mana zapaska taglari hamma narsasi zo'r holat. Shunga qilingan. Aha, polni shunga qilingan, bagajlarigacha tashi. Yaxshi, gap bu shunga, tomlarigacha shunga bo'lgan avtomobil. Narxi qancha buni? Narxi 8000 bir nima beraman. Narxi 8000 dollar bir nima o'tib beramiz. Bozor qancha qildi o'zi? Mana bozor ham oxirlab qoldi aka. 77 ni ko'rdi, 77 dan baland 8 dan pastroq chiroyli qilib berdilar. Telefon raqamidagi 99 lik 036 036 57 55 57 55 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Yana bitta ayting. Aytmaymizmi ya? Mayli, aytam. Kilo tushdi, mani. Shuni eshitib qoldim-da. 99 lik 678 92 62 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Men xuddi shunday soat kechqurun 10 gacha telefon qilaverasizlar-da, O'zbekiston vaqti hisobga olib. Bo'ldi aka, savdo o'z bersin. Qaraymiz do'stlar, Samarqand mashin bozorida mana Inamarka avtomobillarimiz, Aliyel Iskrobus ham 2002-yil BMW 735-inchi modelini ko'rsatyapmiz sizlar uchun. Yaxshi. Aka, kraskalar qanaqa buni? Toza. Kraskalar top-toza. Shinalar necha yilligi bu? 20. Yey, mana 20 lik diska balonimiz. BMW'ni o'zining zavodsiz qo'yimi bu? Ha, shunaqa bo'ladimi? Yaxshi, bitta kapotlarni ham ko'tarib ko'rsatdik. 2002-yil avtomobilimiz. Hozir salonlarni ko'rsam, вообще vahima bo'layapti. Oh, qaranglar, mana bu narsalar bor ekan. Qani? Samarqandda kam ha bunaqa mashin? Boru kam. Bu V-obrazli motor ha menimcha. V-obrazli 8 silindirlik 3.6 avyomdagi motorimiz. Benzindami? Benzinda. Benzinda. Bunga ham nima metan, propan qo'ysa bo'larmikan yo'qmi? Bo'ladi-da. Gap bo'lsin. Hozir benzinli avtomobil, bemalol gazlar ham qo'ysa bo'ladi deyshyapti akaxonlarimiz. Bu obrazni 8 silindrlik, 8 poshli avtomobil. Yaxshi. Kraskalar toza bo'lsa, saloniga o'tsak ham bo'ladi demak. Lyuklarimiz bor ekan avtomobilda. Mana ko'rib turganimizdek, mana umumiy ko'rinishi mana. Salon qismiga o'tamiz. Salonimiz polni kojinli. Super. Salon вообще dahshat. Bilmadim endi qanaqa vazifalar bajara bular oynani tushiradigan bo'lsa, bular bu oynani boshqaradi. Xullas, mana BMW yozuvlarimiz o'zining o'rnida. Juda ham chiroyli salonimiz, mana. Holati. Qani, bitta bu yoqdan ham ko'rsatdik sizlar uchun. Mana qaranglar, qanaqa. Yaxshi, mana tablolarimiz. Mana bu yoqda bar. Barda ham yana ko'p kilometr kontrol tizimi boshqaruvlarimiz bor ekan, boshqa. Mana bu endi skorma aka, qarang-da bitta. Yo, rulda. Ha, ruldami skor? Ha, o'ng qo'ldagi. Mana bumi? Tepadagi. Mana bu. Ey gal, ha, mana qaranglar, RND deb qo'yibdi. Shu yoqdan skorga urib ketaverar ekansizlar. 2002-yil BMW'da daje shunaqa mexanizm qilingan ekan. Men to'g'risi qoyil qoldim, yuklar bu yoqdan boshqarilsa kerak. Gap bo'lishi mumkin emas. Polni ko'rsatdim sizlar uchun. Xadovoy amortizatorlar qildingizmi aka? 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi deyilyapti xadovoy amortizatorlarni qilib chiqqanimizga. Yaxshi. Bu yig'ini ham bilmayman. Yozi nimasi 3 ga akam. 3 ga
akkumulatörünün köyü bunlar uçup yok düşüp bununla ötü akkumulatör. Bu uzun tortu oladı ha? Oldu. Pilisoskalar işledi. Orkalarımızı yapıp ekeyim. Mali teginip bakmayımız. Orka şinalarımızdan kutu şuna kol etti. Orkanı hem de uç kursamız mı? Şart demez mi? Nereyiz? Mana orqa tomondan ko'rinishi umumiy 750 ga yopishtirilgan ekan 735 ha model. 735 model mana orqadan ko'rinishi. Xo'p, mana orqalarni ham ochib oldik. Taglarni ham tek ko'tarib ko'rsatsak. Mana zapaskalarimiz va taglari. Tushunarli 20 lik zapaskasi ham daje 20 lik balon ekan. Okay. Narxi 17 soralı yaptı. Narxı 17 bin dolar soralı yaptı. Kilişerigen cöyleri bor ha. Kiliştiri veriladı. Yani, bu tam ondan hem polni bana kursu bu temmasıyla lege. Yaxşı. Ake barter variant kan değil buladı? Yok bizge soçişge barter. Pul kerege. Naxt pul ge, zinaçet, avtomobil. Sotiladi faqat barterga yo'q, variantga yo'q. Aha, tushunarli. 17 ming dollar deyilyapti, kelishadigan joylari bor. Bugun bozor qildimi yo'qmi aka buni? So'rab tomosha qildim. So'rab tomosha qilib ketyapti, yaxshi. Telefon raqamlaringiz? 90lik 646 20 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasiz. Qayerda mashina bu? Navoiy shahrida avtomobili. O'zingizniki, to'g'rimi? Bo'ldi aka, gap yo'q. Xudo xolasa telefon qilishadi, savdoingizni bersin. Biz ise biz yine bir madde aylandırıp kanaka korunadı sizlere korunuşlarına bir de kursu bitiyemiz. Umumi korunuş yaptan bir. Buraltı abi işte buraltı değil buralı olsun. Hop karemiz Cobalt avtomobili bozarı tuğ yaşıge kerip giyen avtomobilimiz bana yine 2013 yıl oppo olan kursu yapmış. Yaxşı, bu neçinci pozisi ya? İki mi? Üç mü bu? Üçüncü pozisi. Cobalt avtomobilimiz mi ne? Benzin de ha moşum? Benzin de. Yaxşı, kraskalar kaydak? Kraskası yok top kozda. Bana şinalarımızda kolatları. Yaxşı kolatlı. Laboy da hazır oku. De yorulgen joyu çası borakken koygen joyu. Yaxşı kolatlı. Kanı? Salon. Super bulasılar poli krizin. İçi hal kılış gereği buladı. Buraya 98 milyon yürgen. Mekanik kerapke de. Bana salonda. Kolatları görünüşü. Bu üçüncü pozisyon rulları düşüp çıkartıken pozisyondaki. Haftan bilemez. Ta orkalarını hem kursak buladı. Onu sürdüz ha. Üçüncü pozisyon. Üçüncü pozisyon. İki bile üçtü farkı değil mi daki? Üç. İşte airbag ABS şunlar nasıllar var? Ha ABS'le buladı. Ha. Airbag. Sizin avagrafı mı var bu? Sizin avagrafı mı var bunda? Ha, şunlarla. Üçüncü pozisyon tagları. Yaxşı. Zapaskalar ko'rsatdik. Bunun narxi qancha ki? 8300 ekan. 8300 dollar deyilyapti. Kelishtirib beriladi, to'g'rimi? Yuki beramiz. Yuki beriladi. Variant Vico, barter. Farqi yo'q. Vico qancha bo'lish kerak endi? Hamda 4000 bo'lish kerak. Bo'ldi. Mana qaranglar, 2013 yil Cobalt avtomobili. Hozir men boshdan ko'rsatdim. 2013 yil avtomobil 4000 berasizlar, olib chiqib ketaverasizlar. Bu yog'ini telefon orqali kelishaverasizlar. Telefon raqamlaringiz? 94lik 186 4500 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Qayerda mashina? Nurobodniki. Nurobodniki. Bo'ldi aka, sog' bo'ling, savdoingiz bo'lsin. Ketdik. Nexia 3 avtomobili 2020 yildan oppoqdan sizlar uchun ko'rsatmoqdamiz. Xo'p, mana karobka, mexanika karobkadagi avtomobilimiz. Metallarimiz bor ekan bunda ham. Yaxshi. Kraskalar qayerda aka? Bog'chalarda kraska bo'lgan joylari bor. Shinalarimizning holati yaxshi holatda. Umuman yon tomondan ko'rinishi mana sizlar uchun hamda salon super poli krizinchi hollarimiz bor ekan. Okay. Va mana salonimiz ko'rinishi. Aka probeg nechta? 18 mingda yurdi avtomobilimiz. Xo'p. Nasıl uzgarış kurmadım avtomobilde. Prosta metan borakken. Bu. Mene. Tekleri. Kolatlar.
Dehqon mingan. Akalarimiz menimcha noni bor avtomobilda. Aka narxi qancha buni? 8.5. Narxi 8.5 ming dollar deyilyapti. Kelishtirib beriladi. Variant Vikup. Naqd pul. Telefon raqamlar 90lik 103 31 31. To'g'rimi? 33-31-35 bo'ldi. 33-31-35 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Qayerda mashinami? Kattaqo'rg'onmi? Kattaqo'rg'onda avtomobil. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Ketdik. Mana Nexia 3 yana bitta sizlar uchun. Mokrey svetidan 2020 yildan ko'rsatishni boshladik. Qani bir kapotlarni ochinglar-chi. Hozir mana avtomobil ochilyapti. Ungacha men shinalarni ko'rsatib turaman. Mashinalarimiz bo'ladi. Ha, YouTube'ga aka zavodskoy. Xo'p, qani bismillah deb mana kapotlarni ochib oladigan bo'lsak. Xo'p, metan 4-chi pokoleniya italyanski. Yaxshi. Mexanik korobkada bu nech 2 mi bu ham? 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya avtomobil. Kraskalarimiz top-toza. Yaxshi. Aha, 66 ming ta halol yurgan. Bemalol tekshirib olaveradi. Yaxshi. Qani salonni ham bir ko'rsatib o'taylik xalqqa. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, xo'p, ochib ko'rsatamiz. Mana salonimizda ichki ko'rinishi. Polik rezin, bitta chexol qilish kerak ekan, ha? Aha, yangi mashina deyilyapti endi. Mana mexanika, magnitofonlari bor. Hozir sizlarga bismillah. 66 ming ta yurgan, qariyb 67 ming ta yurgan avtomobilimiz. Mexanik korobkada. Xo'p, bitta orqani ham ochaylik. Narxi 9200 dollar. Aha, narxi 9200 dollar deyilyapti ekan avtomobilimizda. Metan nechtalik bu? 80-90? 80-talik. 80-talik metan gaz baloni. Zapaska tushmagan. Zapaskalar hali tushmagan. Holatlari zo'r. Narxi 9200 dollar deyilyapti. Kelishtirib beriladi-a? Lazbegos kanal, xuddi shunday. Variant Vikup, barter, faqat naqd pul. Telefon raqamlari zamon 93lik 853 6700 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Katta Qo'rg'onda avtomobil mana Mokrey Nexia 3. Nexia 3 avtomobilini ko'rsatyapmiz 2019 yildan oppog'idan mana sizlar uchun ko'rsatishni boshladik. Avtomobil benzin degan akamiz iltimoslariga binoan hozir sizlar uchun ko'rsatamiz. Xo'p, yaxshi. Mana avtomobilimiz. Bu 2-chi pozitsiya. Aha, 2-chi pozitsiya. Nexia 3 avtomobili. Bu yerda o'zgarish ko'rmadim. Bo'ldi, bo'ldi, yopib qo'yamiz. Kraskalar tozami? Kraskalar top-toza. Aha, mana kumxo balonlari degan. Shinalar almashtirgansiz? Ha, yo'q, o'ziniki. O'ziniki zavodskoymi? Zavodskoy balon. Zavodskoy kumxo balonlarida. Salondan. Yaxshi, qani saloniga o'tamiz. Xo'sh. Polik rezin chexol qilasizlar bitta. Mexanik korobkada magnitofonlar bor. Xo'p, qani bismillah. 8200 km yurgan avtomobilimiz. O'zimiz dehqonlarda mashina. Bemalol kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ko'raverasizlar. Ishonchli avtomobil. Yaxshi. Qani birdan bitta orqalarini ham ochib ko'rsatib qo'yamiz. Mana hali zapaskalar tushmagan avtomobilda. Mana qaranglar. Yaxshi. Amak narxi qancha bo'lyapti buni? Narxi 9.5. Narxi 9.5 ming dollar deyilyapti ekan mana kakras. Kelishtirib beriladi-a? Ha. Kelishadigan joylari bor. Variant Vikup, barter, faqat naqd pul-a. Telefon raqamlaringiz zamak? 93lik. 853 6700 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Katta Qo'rg'onda avtomobil. Javob, sog' bo'ling. Mana Cobalt pachkasidan iltimoslarga binoan sizlar uchun ko'rsatyapmiz. 2020 yildan oppog'idan pachka salondan qanday chiqqan bo'lsa, xuddi shunday turibdi avtomobilimiz. Bu, xo'p, qani kapotni mayli o'zgarmagan bo'lsa ham bir ochib ko'rsatamiz. Mana hech qanaqa o'zgarish yo'q, daje benzinli avtomobilimiz. Bu nechinchi pozitsiya bu? 2-chi pozitsiya. 2. Yaxshi, kraskalarimiz? Hozir. Kraskalarimiz top-toza. Bemalol tekshirib olaveradi-a? Bemalol tekshiraman. O'zingiz nomingizdami? Ha.
Xo'p, yaxshi. Salonni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Endi o'zgarish bo'lmagan bo'lsa ham. Probegini ko'rsatamiz. Birinchi o'rinda 27 000 ta yurgan avtomobil. Mana ichkarida xolos o'zgarish yo'q. Narxini qancha deyapsizlar buni? 10600. Narxini 10600 dollar deyilyapti. Kelishadigan joylari bormi? Yo'q. Variant V-Cube qanday bo'ladi? Yo'q, faqat naqd pul. Telefon raqamlaringiz? 99 969 95 47. Realni oladiganlar bo'lsa telefon qilsin. Aha, realni oladiganlar bo'lsa telefon qilaverar ekansizlar. Bozor qancha qildi endi buni? Yo, hali qilmadimi? Bozor qildi. Bozor qancha qildi? Bir 2-3 ta odam bir pachka qilib bermadim. Aha, bir pachkaga berilmadi. Oxiri 10200 bo'lsa beriladi. Ye, ana 10200 bo'ladigan bo'lsa 200 dollar ustida tortishibsizlar-da. Ha, men sketka qilib beraman, jazma olaykim, real bo'ladiganlar bo'lsa deyman. Real bo'ladiganlar bo'lsa jazma yopishsanglar chiroq qilib beriladi. Bo'ldi, aka, sog' bo'ling, savdoz bersin. Qayerda mashina bu o'zi? Ziyodin. Ziyodinda mashinasi bo'ldi, garo. Mana Cobalt avtomobili 2021-yil pachka oppog'idan, nu tayyoridan sizlar uchun ko'rsatishda boshlayapmiz. Bu ikinci pozisyon, aka? Okay? İkinci pozisyon avtomobilimiz mexanik korobkadagi ABS tormozlik bilasizlar, hamda mana 4-chi pokoleniya italyanski metallar bilan jihozlangan avtomobilimiz. Yili 2021 bo'ladigan bo'lsa, qaysi oy chiqqan, aka bu? 9-chi oy chiqqan deyilyapti. Kraskalarimiz tozami? Toza. Endi 2021-yil mashin kraskalari toza bo'lmasa ham bo'lmaydi-da, mana kraskalar top-toza, shinalarimiz holatlari zo'r holat, ya'ni yangi mashina, baribir bilasizlar. Xo'p, saloniga o'tadigan bo'lsak, salonda nima o'zgarishlar qilingan deydigan bo'lsak, polik qilingan. Chexollarimizdan bor dedingiz. Chexollarimizdan bor deyapti. 17246 km yurgan. Aha, 17 000 ta yurgan avtomobilimiz. Ichkarida o'zgarish ko'rmadim. Yaxshi. Aha. Boshqa o'zgarish bo'lmagan avtomobilda? Boshqa o'zgarish bo'lmagan avtomobilda? Yaxshi. Aka, narxi qancha bo'lyapti endi buni? 11800. Narxi 11800 dollar deyilyapti. Kelishadigan joylari bor, ha? Bor. Variant V-Cube qanday bo'ladi, aka? Avtokreditga beramiz. Avtokreditga bo'lsa qilib beramiz deyilyapti. Yaxshi. Qayerda avtomobil o'zi? Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on avtomobili ekan. Aha, telefon raqamlaringiz? 99. 076. 076. 1121. 1121 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasiz mana shu avtomobilda olmoqchi bo'lganlar. Bo'ldi, aka, gap bo'lishi mumkin emas. Sog' bo'ling. Xo'p, mana iltimoslarga binoan Mers Sprinter avtomobilini sizlar uchun ko'rsatish boshladik. To'g'rimi? Yil necha buni? 2010 aka. 2010 yil mana Mers Sprinter 3000 dollarga 2015 qilingan. Aha. 2010 yil o'zi bu, lekin mordasi 3000 dollar xarajat qilib 2015 qilingan. Uxti, gap bo'lishi mumkin emas. Mana birdan yon tomonlari bilan ham sal ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Qani birdan kapotlar ochib, motorlarni bir ko'rsatib boshlasak bo'ladimi? Qani 606 chiroyli nomerda ekan. Baribir Mers-Mersda buni ushlab turamiz. Yaxshi. 271 motor hisoblanadi. 271 motor? Ha. Benzindami bu? Zavodskoy metan benzin. Zavodskoy metan benzin. Ye, gap bo'lishi mumkin emas. Ham metan, ham benzinda? Metan benzin. Metanda yurasiz, metan o'chib qolsa benzinga o'tkazib, benzinda haydab ketasiz. Jab yo'q. Metanda ham, benzinda ham yuradigan avtomobil mana Mers Sprinter avtomobili. Yaxshi. Mana shinalarimiz 16 lik diska balon holatlari juda ham yaxshi holatda. Qani endi salonni ham ko'rsak bo'ladi. Bu o'zi kraskalari qanday ekan? Oldi almashgan deyapsiz-ku, oldi qilingan deyapsiz-ku? Kraska shu Germaniyadan kelishda vagondan sal-pal urilgan. Ha, bu Germaniyadan kelgan. Rasm ochkalari bo'lgan, ha buni? Hamma narsasi hujjatdan umuman muammo yo'q aka. Ja, yo'q. Dokumentatsiyasi bo'yicha umuman muammo yo'q. Germaniyadan kelishda vagonda ozroq qirilgan, urilgan nima bo'lgan joylari bor deyilyapti. Siz boyagi sepilgan kraska. Ha, Lexus kraska bilan keyin sepib. Atak udar emagan. Chiroyli mashina, avtomat korobka. Mana bumi? Ha. Ye, buni qaranglar, bunaqa kichkina ekan, ha. Bunaqa katta mashina, kichkinagina korobkacha, anaqacha richak. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, mana bu yoq ko'rinishi, bu yoq magnitofonlar, to'g'rimi? Bu kilometr kontrol sistemamiz. Shunaqa. Bo'ldi. Probegi nechta bo'ldi? 210 mingta yurgan avtomobil. Hozir u yoqdan kelib, bitta passajerskiy salonlarni ham ko'rsatamiz. Yaxshi, bu yerda sedina chexol-pexolda bor, ha? Ha. Yaxshi. Bunisi qiz edi, sedina qiz edi. Sedina obagrevlik. Ha. Super. Qani, men hozir narigi tomondan o'tayichi.
Tak, hazır bana. Bir adam yapalım biraz işi yine. Hop. Bana pasajerski tomondan kiryabimiz. Yo, bismillah. Uh, deyip başta dahşat o ha. Bu 8 kişilik. 8 kişilik? Ha, hujjatda. Mana sidina yana qo'ysa bo'ladi, joylari bor. Aha. Dokumentalni o'zi 8 kishilik ekan. Qo'ysa bo'ladi. Bitta qo'ysa bo'lar ekan-da. Bitta, ikkita qo'ysa. Ikkita qo'shilar ekan-a, tushunarli. Dokumentda 8 kishilik deyilyapti. 14 kishi ham bemalol sig'adi mana shu 8 kishilik holatiga. Hozir sig'adimi? Sig'adi. Qarang, 1 2 3 orqa 4 kishini sig'dirib olsa bo'lar ekan-da. Ha, 5 kishi ham kerak. 5 kishi kerak. O'zbekski bo'lsa hamma narsa qilsa bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana passajerski holati ham zo'r holatda ekan. 70 minglik gaz bilan aka turistda yurasiz. Ana, 70 minglik gaz bilan 400 km. Bu tonirovkami nima bu? Yo, o'zi zavodskoy tonirovka kuydirilgan bu. Kuydirilgan oyna. Bunga hech narsa demaydimi? Gaylar muammo qilmaydi. To'lam qo'yildi bu. Ha, pul to'langan. Xudo xolasi 30-chi yuradan yo'q qilinadigan. Ha, shunaqa deyilyapti. Tonirovkaga bespolatni bo'ladi, lekin siz to'lab qo'ygansiz. To'lab qo'ygan. Yo'q, yo'q, muammo bo'lmaydi. Gaz balonlari qayerda o'zi joylashgan o'rnini ham? Tagidami? Ha. Ko'rsatdik. Ko'rinamikan? Ko'rinmaykan-a? Ha, mana bu. Bo'ldi. Zavodskoy gaz balonlari. Orqani ochib ko'rsatamizmi? Mana orqalarda ham ochsak bo'lar ekan. O'zi knopkada qarsak ochilar ekan-a. Yaxshi. Gap yo'q. Buni probegi nechta dedingiz? Necha kilometr yurgan? 210 ming. 210 mingta yurgan avtomobil. O'zi umuman olganda narxi qancha bo'lyapti endi mashinaning? Aka, mashina 23 ming kelishaveramiz. Narxi 23 ming dollar. Kelishadigan joylari yo'q. Mashinani aybi yo'q. Pul kerak bo'lib qoldi, shunga sotyapmiz. Ha, pul kerakligi uchun sotilyapti ekan. Telefonda so'rasam aytamiz. Bo'ldi, nima sababdan sotilayotganini ham so'rasanglar aytilaveradi. Qayerda mashina o'zi bu? Bu Samarqand mashinasi. Qayer, shaharmi? Ha, Oqdaryoniki. Ha, Oqdaryon avtomobili. Yaxshi. Telefon raqamlarchi? Telefon raqam 99 lik. 99 lik. 311. 311. 2345. 2345 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, chiroyli qilib kelishtirib beriladi. O'zi bozor qancha qilyapti? Hali qilmadimi bozor? Aka, bozor 19 qildi, aka, bermadi. Bozor 19 qildi, berilmadi. Ha, ozgina qo'ysa beraveramiz. Bo'ldi, ozgina qo'shasizlar, xudo xolasa kelishtirib beriladi. 20 laga beraveramiz. Bo'ldi, aka, 20 laga bo'lsa ketar ekan. Gap yo'q, unda xudo xolasa telefon qilishadi, sog' bo'ling, savdo yozib bersin.